Bugun mehribon mantavi loyihasi hamda Gulli Aero Design jamoasi bilan birgalikda ko'rib turganingizdek ajoyib avtomashinalarni farzandlar tomonidan onajonlari hamda dadajonlariga hozir topshirib, kayfiyatlarini ko'tarish harakat qilamiz. Bugun farzandlarning yana bir armoni ushaladigan kun. Assalomu alaykum. Ulug'bek aka, qarshisizda minglab, millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta kirib borayotgan mehribon mantalbi loyihasi sizlarning xonadonlaringizdan, sizlarning qarshilaringizdan turganimiz bizlar juda ham xursandmiz. Bugungi mana shu xursandchilik kuniga bizlarning jamoamiz a'zolari Ulug'bek aka kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir qarshilaringizda sizlarning xonadonlaringizda turibmiz? Nechta farzandingiz bor? 3ta. Endi bir taxmin qilib ko'ringchi, bizlarning komandamizni sizlarning xonadonlaringizga kim taklif qildi? Og'aning bilan Ulug'bek bizni. Qaysi bular sizlarni ko'proq yaxshi ko'radilar? Qaysi bular ko'proq mehribonlashadilar sizga? Bularni ham ko'chalasidan mehr bir xil. Bittalar biroz gazlab turadigan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Ulug'bek, Ulug'bek. Bugungi mana shunday xursandchilik kuniga hozir sanab o'tgan barcha farzandlaringiz taklif qilishdi. Bugun dadajonimiz bilan onajonimizni ajoyib bir xursandchilik shodona kunlar ekan. Bugungi mana shu xursandchilik kunlarida biz farzandlarni dadajonimiz, onajonimizga bir kulik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taring. Ko'proq quvonchlashing, yaxshi ko'rishimizni ayting. Qanaqa xizmatlar bo'lsa, qanaqa surprizlar bo'lsa, biz farzandlar hammasiga tayyormiz. Bizni duo qilishdan hech qachon charchamasalar, biz farzandlar ham dadajonimiz, onajonimizga quvonch ulashishdan, kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaymiz. 100 yosh bahorni qarshilagan vaqtlari ham xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz, bolam kelding degan so'zlardan aytsalar, 100 yoshni qarshilagan vaqtlari ham dadajonim bilan onajonimni oppoq sochdan silab o'tirsak, bizga boshlansa kerak. Niyat qiling, Xudo nasib qilgan kunlarda bir xursandchilik, yaxshi kunlarda dadajonim bilan onajonimni haj safarlariga yuborish niyat qilib qo'yaylik deb aytdim. Bitta qarz aytib qo'yinglar farzandlarning tilaklariga. Mana shu haj ziyoratlariga borganlarimizda, ziyoratlarda qaytib kelgan vaqtlarda bizam jamoamiz a'zolari bilan shunaqa xursandchilik kayfiyatda sizlarni kutib olishni niyat qildik. Xonadonlarimizdan mana shunaqa yuqori kayfiyat hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Rahmat. Bugun farzandlarimizga bergan ta'lim-tarbiyalarimizni hammamiz oldimizda yana bir marta isbotlashtirdik. Farzandlarni bir armonlarini, bir kichkina bir niyatlarini amalga oshirishda sizlarni xonadonlaringizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Sovg'alarimizni olib kelamiz, sovg'alarimizni. Qo'shiqning ma'nosini hamma ham tushuna olarmikin? Bir tinglab ko'ring. Ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil o'rnida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovdan qo'shilmaydi. Farzandlarni sovg'alarga qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Qarsaklarimiz eshitilmayapti. Ishqim ular ko'zing.
Nima gaplar bu farzandlarga? Bularga mana aslan yapim shiki doim hurmatda bo'lsin. El xizmat, elni hurmat qilsin. Katta kishiga hurmat qilsin. Doim mana hurmatda bo'lsin, mana ko'pdan bo'sh bosmaga yetadi. Rahmat sizlarga, bularga rahmat. Charchamasa hurmatda. Rahmat. Hozir aytganimda mana shu farzandlaringiz ularga bergan ta'lim tarbiyalarimizda hammamiz oldimizda yana bir marta sportlashdi. Onajonlar keling. Assalomu alaykum. Morak chat. Darajonlari bilan halol luqma berib farzandlarimiz yesin. Farzandlarimiz yesin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib katta qilgan ekansizlar, farzandlar ham niyat qilishgan ekan. Onajonimiz bilan darajonimizni mana shunaqa xursandchilik kunlarida, mana shunaqa ajoyib shodona kunlarida biz farzandlarni bir kunlik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarni ko'taringlar, quvonchlashinglar, qanaqa surprizlar bo'lsa, qanaqa sovg'alarimiz biz farzandlar hammasiga tayyormiz. Bizni duo qilishdan hech qachon charchamasalar, bizga boshlansa kerak emas albatta farzandlar. Farzandlar samondan kayfiyatlarimizni ozgina ko'tarib sizlarga bir jamoamiz bilan ozgina quvonchlashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'ldik. Mana shunaqa shukrona kunlar, mana shunaqa xursandchilik kunlari hammalaringizga muborak bo'lsin deb olamiz. Rahmat ugajon. Sizlarga ham nasib qilsin. Mana bugun qarang, farzandlarimiz sizlarga ajoyib bir sovg'alashmoqchi bo'ldilar. Sizdan ham farzandlarimizga bildirgan tilaklaringizni eshitmoqchimiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelib sizlar hammalaringiz. Sizlar mana shu kun, yaxshi kun hammalaringizga nasib qilsin. Farzandlarimga mingdan ming rahmat. Men farzandlarimdan minnatdorman. Darajonizlarga, onajonlarga nima gaplaringiz bor? Qachondan aytilmagan gaplar. Xudodan bir tilangan shu farzandlar, o'shunusiga to'g'risin. Shu bir niyatni masalaga bo'lib turibmiz. Tilaylik. Nasib xudo xohlasa. Sizlarni ham taqdir qilsin ukajon. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga ilhom yarashmaydi. Taqdir qilsin hammalaringizga. Rahmat. Qarsak chalib qo'yamiz, qarsak. O'shunusiga, ustiga ana shu bu buyum kenjirsin, yuz akirsinlar. Yana bu yo'llar mana shu Rahmat. Rahmat ukalarga, xush kelibsizlar hammalaringiz. Rahmat. Rahmat ukalar. Ulug'bek aka, marhamat. Sizdan nima ishlamiz bugun? Boricha dildan. Endi nima deymiz? Hammasiga sog' bo'lsinlar. Rahmat. Bu hali boshlanishim, undan keyin nasib bo'lsa, bundan beriga qolaveramiz. Rahmat.
Dadajon, onajon sizlarni yaxshi ko'raman deb aytdik. Hammasini yaxshi. Qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni tilaklariga. Ulug' og'abek aka marhamat. Hammadan eshitamiz bugun. Og'abek aka. Nima deysiz? Otona qo'shib hisobni tilib bering. Bo'ldi, boshlaysiz. Hammasi yaxshi. Qaysi gapimiz qolib ketdi? Dada onasini yaxshi ko'raman. Marhamat, sağınız apa, sizden hem acayip yakışı tırayla hiç doksuzdur. Marhamat. Rahmat, rahmat. Borca. Gansı açacağım. Daha sonra hem yankıyım. Şun dedim, yankıyım. Marhamat. Bir. Borca, ne mi yaptınız burada racağınızda, ona canınızda? Gel sana. Dadam bilan onam doim sog' bo'lsinlar, yuzlarga kulib yursinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Shunday farzandlarni voyaga yetkazganlar uchun ota-onamga ming rahmat. Rahmat. Ukalarimga ham rahmat. Ota-ona faqat farzand deb yashar ekan. Farzandlar ota-onasi uchun ozgina bir kunlik qilgan mehnatiga hech narsa emas arzimaydi. Bundan ham ko'p bo'lar har bitta ota-ona. Rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Qarsak chalib qo'yamiz qarsaklar. Rahmat. Kelin. Hammalarga rahmat. Men eng baxtli inson mana shu oilaga kelin bo'lib tushganim uchun, mana o'qitib shuncha ishlarga qo'yib, mana shu martabalarga yetkazib, mingdan ming rahmat. Rahmat, qarsak chalib qo'yamiz qarsaklar. Xursandmisiz Ulug'bek? Albatta. Kafiyat hospitalim. Nima gaplaringiz bor yana farzandlaringizga? Endi bu gaplarni eshitdim. Gap ishda. Iloji bilan qiloqda haqiqatan ham bularga shunchalik hurmat qilinglar. Bularni ham farzandga shuncha bularga o'xshagan uchun ota-onasi shuna hurmatda doim izzatda bo'lsin. Ana bu yigitlarga oq yo'l tilaymiz. Barcha shoferlarga oq yo'l tilaymiz, qatoriga bularga. Birinchimizga bir onamiz desak ham bo'ladi. Ajoyib yangamiz bo'lgan ikki o'zingizni chekishni istak mayli. Taqa ruxsat bersangiz. Marhamat. Rahmat, qarsak chalib qo'yamiz bildirgan tilaklarga. Marhamat. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Yaqinroq ushlang mikrofon. Gapiravering. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Rahmat. Xudoga shukr. Ukalarimga ana shu niyat qilgan ekan. Anaqachalarni huzurini ko'rsin. Rahmat. Ota-onamlarni arvohlari shod bo'lsin shularni orqasidan ana xursand bo'lib arvohlarini xursand bizlar ham shu qatori xursand bo'lib o'tiramiz. Doimo hammaga Xudo ana shunday taqdir qilgan bo'lsin. Qarsak chalib qo'yamiz qarsak. Ulug'bek aka, mana shu oldimizda turgan farzandlaringiz, yaqinlaringizni bitta chiroyli qilib duo qilib bering o'zingiz farzandlaringizni. Nima deymiz? Sog'ligini bersin, bularga uzoq umr bersin, bularga sog'lik tilayman, ishlariga rivoj tilayman, nima orzu havaslari bo'lsa, doim amalga oshsin. Mana shunday bundan ziyod obro'larga ega bo'lishni xohlayman. Hammani hurmat qilib yursin avvalambor. Mana shuni albatta tilayman. Amin. Katta rahmat uchun farzandlarimizga duo qilishdan hech qachon charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan mana shu hayotga bo'lgan yashash zavqimiz yanada ortib.